Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Anchadan beri video rolik tayyorlamayotgan edim, ayniqsa vlog. Bugun men Tojikistonning poytaxti Dushanbedan sizlarga ajoyib vlog qilib ko'rsatishga harakat qilaman do'stlar. O'zim o'qishga kelganman bu yerda. O'shaning uchun ko'p ham video qilolganim yo'q edim. Bugun o'sha narsaga kuch topib, xudoga shukr video olyapman. Imtihonlar bo'layotgan edi. Do'stlar, ertaga xudo xolasa mashina bozoriga borib, mashina narxlari bilan sizlarni tanishtiraman. Agar sizlarga yana nimandir narxlari qiziq bo'lsa, agar xohlasalaringiz, kommentariyga yozib qoldirsalaringiz, o'sha narxlarni narxlarini video qilib chiqaraman. Ko'pchilik iltimos qildi, mashina narxlari va mashina zapchastlarini chiqar deb. Men nasib bo'lsa birinchi bo'lib ertaga mashina narxlarini chiqaraman. Undan keyin sizlarni talab va istaklaringizga ko'ra mahsulotlar narxlarini chiqaraman. Narxlar juda ham qimmat, ko'p narsa juda ham qimmat. Mashinani lekin zapchastlari arzon, yeydigan produktoviy narsalar qimmat lekin. Agar xohlasalaringiz, o'shalarni video qilib chiqaraman. Bugun Dushanbedan sizlarga qisqa-qisqa qilib tanishtirib, chiroyli-chiroyli joylarni ko'rsatib o'taman do'stlar. Biz bilan yiroqlashmang. Biz hozir ozgina video qilgandan keyin Surxondaryoga borib kelamiz. Surxondaryodan ham qiziqarli video qilamiz. Hammasi shu bugunning o'zida bo'ladi. Hammasini shu bugun video olib sizlarga taqdim qilaman do'stlar. Ertaga mashina bozoriga borib yana video qilaman. Like va kommentariyani ayamangizlar do'stlar. Bizni qo'llab-quvvatlashni davom eting. Men sizlar bilan, sizlar ham men bilan bo'lasizlar. Ketdik do'stlar. Do'stlar, operatorim Shahzodjon, bu ham Samarqanddan. Ikkalamiz birgalikda juda ham ko'p joylarga borib ishlaganmiz. Bilasizlar, men to'yda o'zim fotograf bo'laman. Bu operatorlik qiladi. Ikkalamiz juda ham ko'p to'ylarga borib, o'sha lavkarlarga borib, reklama syomkalarda ham birga bo'lib ishlaganmiz. Bugungi videomizda ham operator Shahzodjon bo'ladi. O'ylaymanki, juda ham chiroyli qilib bizni suratga olib, sizlarga ham nima deydi, mazza qilib tomosha qilishlaringizga xos qilib video roligimizni olib beradi. Qani bizdan yiroqlashmang, ketib ko'rsa. Lekin banki juda ham katta, serhashamat, bizlarni metan zapravkalarga o'xshab ketadigan bank ekan. Zo'r chiroyli mana bu bank, Amonat bank deydi. Dushanbeda juda ham probka yo'q. Shu taraf yoqda mashinalar kam. To'g'risida to'yga syomka qilayotgandek bo'lyapman. Anchadan beri bunaqa videolar olmagandim. Bu yerni Turkiya deb o'ylamasangiz bo'ladi. Bu yoq mana Tojikistonda Chizim Burakni ochilayotgan yangi oshxonasi. Bitta gap aytib o'tib ketay. Mana Chizim Burak yosh bo'lishiga qaramay, 1995-yilda Turkiyada tug'ilgan. Shu yosh bo'lishiga qaramay, juda ham katta muvaffaqiyatga erishdi deb ayta olaman. Shuni hayotini kuzatib borsangiz ham juda ham zo'r motivatsiya bo'ladi. Yo'l qoidasini buzgan holda peshxot o'zi asli yana bu yoqda ko'rib turganlaringizda biz peshxotni buzib, bu yoqdan o'tyapmiz, qonun buzib. Qarang, tan olishimda ham. Biz kecha yeganimiz yo'q, biz yog'ni choydamaydan kaldi. Kecha qovli. Qizlar choyda osalaring. Tashkilotchilik qilamiz. Bering. Bitta dona baqalov kelgan, o'sha ham mana bo'ladi. Organik piyol olib kelgan. Endi restoran bu hammaga ham bakali yetkazolmaydi. Hurmatli do'stlar, biz Surxondaryoning sentriga mana yetib keldik. O'sha joyni topdik. Kursdoshimiz mana nima deydi bu joyning oti? Shabada. Shabada degan joyga olib keldi bizni. Ko'lning o'rtasida ekan. Kunduzi bo'lganda Porloq yo'l kolxoziga o'xshab ko'rsatardim.
keşke olsam lekin qorong'i bo'lganligi sababli suv mana bu yerda ponni yon atrofi nima edi ota? Gapim esimdan chiqib ketdi, shoshmay turing. Kech bo'lishiga qaramasdan biz yetib keldik, hozir yana qaytib ketamiz xudo xohlasa. Dushanbega davomini yana dushanbega olamiz videoni. Xudo xohlasa. Kunimiz bugun zo'r bo'larga haqiqatan mana shu to'la yon atrofi suv bilan qurshalgan joylar ekan. Qorong'ida uncha yaxshi ko'rinmayapti, lekin hozir menga yaxshi ko'rinyapti. Yarim kechasi mana o'rdak yo'q g'oschalarimiz sayr qilishyapti. Afsus qorong'i. Restoranımız orkası. Gördüm. Xullas, hurmatli do'stlar, mana biz Sarasiyoda uzun nimasi? Tuman. Uzun tumanidan yana Dushanbega qaytish arafasidamiz. Hozir kech bo'lishiga qaramasdan soat 9:30 bo'ldi. Restoranga o'tirib bir kursdoshimiz mana bu Elbek degan bola. Ikkinchi ismi Alpomish. O'sha bola bizlarga juda ham yaxshi amaksini restorandan juda ham boynaga Shaboda degan restoran o'sha bolani amaksini restorani o'sha yerga mehmon qildim, mazza qilib dam olib qaytyapmiz. Xudo xolasa nasib bo'lsa, xudo xolasa yana moshin bozordan sizlarga juda ham zo'r videolarni qilib taqdim etaman. Bizdan yiroqlashmang. Bugungi videomiz menimcha hozircha shu yerda yakun topadi. Agar yana oldimdan qiziqarli narsa chiqib qolsa, yana video qilib qo'yaman o'sha narsani. Hozircha sizlar bilan xayrlashmayman. Ko'rishguncha deb qolaman. Ertangi video rolikda ko'rishguncha salomat bo'ling. Aylbek, biror nima deb qo'ying hurmatli podpischilarimga. Annaylar, podpischilar bosinglar. Bosingizlar, bosingizlar, qolgani bekor. Xo'las. Do'stligimiz buzilmasin, shu aka. Bo'ldi.